Assalomu alaykum barchangizga. Bugun biz seksologiya va psixologiya bo'yicha kelgan savollarga javob beramiz. O'z-o'zini qadrlash bo'yicha tushuncha bering. Juda ham zo'r savol bo'lyapti. Avvalambor, inson o'zini qadrlashi uchun nimani xohlayotganini, qayerda uni chegaralari buzilayotganini bilishi lozim. Sizni chegarangizni kimlar buzayapti? Yaqin orangizda kimga siz yo'q deya olmaysiz? Qayerda fikringizni bildira olmaysiz? Mana shularni ko'rib chiqing va men bu yerda albatta sizda javob keladiki, qaysi sohalarda men o'zimni hurmat qilmayman, fikrimni himoya qila olmayman va chegaralarimni umuman himoya qila olmaydigan degan javob beradi. Shu bilan birga bularni oldini olganingizdan keyin har kuni o'zingizni xohishlaringizni, fikrlaringizni to'g'ridan-to'g'ri joy-bajoy qilishni o'rgansangiz, o'shanda o'zingizga bo'lgan qadringiz ham oshishni boshlaydi. Shu bilan birga har kuni ertalab o'zingizni maqtashingizni tavsiya qilgan bo'lardim. O'zingizni maqtang, chiroyli so'zlardan boshlang va hech qachon sizni haqorat qilishlariga, kamsitishlariga yo'l qo'ymang. Shundan keyin o'zingizga bo'lgan hurmatingiz ham, qadringiz ham oshishni boshlaydi.